19:33. Keyingi заказ. Bondan Osiyo ko'chasiga заказ, 80 ming so'mlik заказ. Hurmatli obunachilar, hozir man judayam bitta gap aytmoqchiman. Admin bu yerda yo'q. Nisbatan yo'q. Chilonzorda admin ko'payib ketdi, o'rtoqlar. Накрутка ko'payib ketdi, boykot ko'payib ketdi. Man bekorga gapirmayman. Hurmatli kuryerlar, iloj bo'lsa markazga kelinglar. Заказчик yetmayapti, ulgurmayapmiz. Buyuk Ipak yo'li, Hamid Olimjon, Alayskiy, Abdulla Qodiriy, Minor yonyapti, o'rtoqlar, juda yonyapti. Заказ bo'yicha chempion birinchi o'rinda ketyapti. Chempion. Ulgurmayapmiz. Qorasuv, TTZ, Qibray, judayam yonyapmiz. Заказ juda ko'p. Доставщик juda kam. Hurmatli kuryerlar, ishlanglar, ishlanglar, o'rtoqlar, yangi yil kelyapti. Nima qilyapsizlar?